Alaykum, Barakaz kanalining aziz obunachilari. Mana bugungi kunda gitgam endi laklashni boshladik. Buyurtma bersanglar, bir hafta 10 kunda tayyorlab beramiz. Maktabdan ham kanikuliga chiqib oldik mana. Kvadrati 55 mingdan. Bemalol kelib, buyurtma berib ketishinglar mumkin. Aytgancha, buni qanday bundan ham ko'p videolar chiqarganmiz. Agar kommentariyaga nomeringlarni saqlanib qilib qoldirib ketsanglar, biz Telegram akkauntimizga qo'shib qo'yamiz. Mana gipkam endi o'zinglar ko'rib olinglar, mana laklangani, mana qoralari. Faqat qora oq qilib berasizlarmi deganlar uchun yo'q, qora oq emas, har xil rangda qilishga harakat qilamiz. Bemalol buyurtma beraveringlar. Tagiga raqamimizni qoldirib ketamiz. Shunga murojaat qilasizlar. E'tiboringlar uchun подписка ni ayamanglar. E'tiboringlar uchun kattakon rahmat.